Inson dunyoqarashi bir xil bo'lgan insonlar bilan kun kechiradi. Dunyoqarashi bir xil bo'lgan odamlarga dardini aytadi. Ular bilan birga harakatlanadi. Dunyoqarashi teskari bo'lsa, inson gaplasha olmaydi hattoki. Nimaga desa, chunki siz yaxshi deb bilgan narsani u yomon deb biladi. Siz yomon deb bilgan narsani u yaxshi deb biladi. Shuning uchun ham insonlarni atrofidagilar qanaqa bo'lsa, u ham shunaqa inson ekanligini bilib olishingiz qiyin emas. Insonlarga atrofingdagi insonlar yomon desa, "E, mani aqlim bor-u, o'zimni tushuncham bor-u, man kim nima qilsa qilib ketavermayman-u" deyishi mumkin. Lekin atrofidagilar buzuq bo'lsa, shu bilan birga yurgan bo'lsa, demak, u ham buzuqlikni to'g'ri deb biladi. Demak, u ham ular bilan bir xil dunyoqarashga ega. Aks holda dunyoqarashi teskari bo'lgan insonlar yasholmaydi, hatto er-xotin bo'lsa ham. Shuning uchun atrofidagi insonlarni kimligiga qarab, uni kimligini bilsa bo'ladi. Muhit katta narsa. O'zi shunaqa-ku, masalan, sizni gapingizga to'g'ri kelmasa, qanaqa qilib birga yurasiz? Demak, yomon inson bilan yurgan inson ham yomon. Chunki u yomon deb bilgan narsani bu ham yomon deb bilyapti. Bo'lmasa qanaqa qilib yuradi? U yaxshi deb bilgan narsani bu ham yaxshi deb bilyapti. Bo'lmasam qanaqa qilib yuradi? Inson tulkidan o'rgansa yashashni, har kun tovuq o'g'riligini o'ziga odat qiladi. U bilmaydi, hatto fazilat deb biladi tovuq o'g'irlash. Chunki yashashni tulkidan o'rgangan. Tulki hamrohlik qilgan unga. Shuning uchun ham inson atrofidagi insonlarni kim bo'lishiga qarab, u shunaqa desangiz hech mubolag'a bo'lmaydi. Hatto u o'zi tan olmasa ham, o'zini o'zi oppoq deb bilsa ham. Chunki to'rtta yomonni beshinchisi bo'lib o'tirsangiz, ana yomonlar o'tiribdi deydi. Bittasi yaxshi demaydi hech qachon. Demak, insonni dunyoqarashi atrofidagi insonlarni dunyoqarashi bilan bir xil. Aks holda u bilan yurmasdi, u bilan muloqot qilmasdi, u bilan gapi gapiga to'g'ri kelmasdi. O'shaning uchun xalqimiz bejizga qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi demaydi.